Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Vel akibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai ve imamil mursalin. Seyyidina nebiyyina ve ala alihi ve ashabihi ecma'in amma abad. Esselamu aleykum kadriden kadri bilen bugün aziz yurttaşlar. Hürmetli atahanlar, anahanlar, akı-ukı apasingiller. Bana mübarek Ramazan ayını ahirgi dahalarda, itkun minen niran dahalarda bugün bir hayırlı işke kudurduk ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den bir mübarek hadis var ki Hazreti Ayşe anamız rivayet kıladılar. Ben Cenab-ı Resulullah'dan işittim. Otkenlerini, yaxşı sıfatlarını eslab gapiringlar. Ularni haqqiga duo qilinglar. Ular keladigan joyga kelib bo'ldi. Yaxshi bo'lsa mukofotini oladigan, yomon bo'lsa jazosi muqarrar bo'lgan joyga keldi. Sizlar endi duo qilinglar, eslanglar deb marhamat qilgan ekanlar. Bugun biz eslamoqchi bo'lgan ustoz o'zlarini da'vatlari bilan shohu gadoga barobar bo'lgan qancha-qancha insonlarni hidoyatga qalbini moyil bo'lishga sabab bo'lgan oddiy o'zimizni fasohatda xalq tilida ma'ruza qilib ko'p-ko'p insonlarni to'g'ri yo'lga kirishga sabab bo'lgan ustozimiz menga o'xshagan ko'p ahli ilmlarni qo'lidan yetaklab xalq oldiga olib chiqqan ustoz marhum Fozil Qorakanidir eslab haqlariga duo qilish maqsadida xayrli bir ishga qo'l urdik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمد سنا يرتكن الله تعالى حمد سنا بسن شنده ذاتك كي شنده بر گوزل مملكت ده أوزبكستان ده شنو وطن قلب برگن بزگه اللهم كي حمد سنا لر بسن Şu vatan farzandı bulup dünyayı kiltirgenimizde Allah Ta'ala'ya hamdü senalar olsun. Bu fani dünyaya kimler kilip kimler kit? Yaxşı olup olmayın yaman kaldım. Hemme uz davr uz zamanası da kilip kit. Bir uluğ zat etkenleridik. Keldiler, kettiler. Keldik, ketemiz. Kelediler, ketediler. Allah rahmet kısın. Üstazımız Fozil Qoraka, Yasin Qori oğulları 1951 yıl 27 May günü tevallüt topgan ekanlar. Elbette dindar ailede tevallüt topganları için o'sha payt qanchalik og'ir payt bo'lsa ham, mustabid tuzum bo'lsa ham, dastlabki diniy ilmni otalari Yosin Qori hazratlarining qo'llarida olganliklarini o'zlari gapirganlar. Yashab o'tgan mahallalari eski shahar dahasidagi Kallaxona mahallasida ancha yil istiqomat qilganmiz degan gaplarni gapirganlarni guvohi bo'lganman. Ana undan keyin sekin-sekin maktabni bitirgandan keyin Buxorodagi Mir Arab madrasasiga yo'llanma bilan yo'l olib Alloh qodir qilguncha nasib etgan ekan shu madrasada ilm olishni madrasada ilm olib shu bilan birgalikda Buxorodagi Mir Arab madrasasida mudarrislik ma'lum vaqtgacha mudarrislik qilganliklarini hikoya qilganlar. Qorakanni 79-78 yillardan tanidik. O'sha paytlar Fozil Qorakani mashhur qilgan mavizalardan bittasi Alqama to'g'risida onani behurmat qilgan sahobani qismati to'g'risida qilgan ma'ruzalari tillardan tillarga o'tib zarbul masal bo'lib ketgan edi. Qorakam shahrimizdagi poytaxtimizdagi ko'p masjidlarda xizmat qildilar. Said Vaqqos ota masjidida, Kamolondagi masjidda, Yakkasaroy masjidida qisqa muddat Nog'oy qo'rg'on masjidida,
Kumar odagi masjidda xizmat qilgan paytlari bo'ldi. Ancha yil Kumar odagi masjidda xizmat qilib, shu masjidning qurilishiga munosib hissalari qo'shildi. Ana undan keyin Oxun Boboyev mahallasidagi masjid jami bitgandan keyin qariyalarni shu mahalla ahlining iltimosiga ko'ra shu masjidda imomlik qilgan paytlari bo'ldi. Bundan tashqari 1999-yili o'sha mudhish fevral voqealari xalqimizni boshiga tushgan payt, har xil oqimlarga mansub bo'lgan odamlarni qilgan sayi harakatlari tufayli qon to'kilgan paytlar bo'ldi. Tahlikali paytlar bo'ldi. Ana o'shanda og'ir paytlarda qorakamizga ishonib Vazirlar Mahkamasi huzuridagi din ishlari bo'yicha qo'mitaga raislik vazifasi topshirildi. Qorakaga har qancha og'ir bo'lsa ham, bu odam xalqni ichida ma'ruza qilgan inson. O'zlarini gaplari bo'lardiki, ommiy tilda gapiradigan gaplari, "Qobiljon, men ko'rpachada o'tirganman, stolda o'tirgan emasman, kabinetda o'tirgan emasman. Qanaq qilib ko'nikib ketarkimman" degan gaplarni gapirardilar. Ana o'sha paytlarda Dini komiteye raislik vazifesine tayinlendiler. Malum vaktgacha Vazirlar Mahkemesi huzurdagi dini komitede reis bulup hizmet kıldılar. Hizmet jarayonida umrlarini asosiy kısmı safarda o'tdi. O'sha paytlari har xil oqimlarga adashib kirib qolgan yurtdoshlarimiz, aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz ozodlikdan mahrum bo'lgan paytlari edi. Ha Qoraqalpog'istonda bo'lsin, ha Jastiq turmalarida bo'lsin, Xonavoyida bo'lsin, Buxoroda bo'lsin, o'zimizga yaqin hududlarda bo'lsin, qamoqxonalarga kirishga to'g'ri keldi. Qamoqxonalarga kirib suhbat qilib, birini bolam, birini ukam deb nasihat qilib, bolalarni to'g'ri yo'lga boshlashga harakat qilib, umring qamoqda o'tmasin, xazon bo'lmasin yosh umring deb shu bolalarimizni mafkurasini to'g'ri bo'lishiga qo'llaridan kelgancha xizmat qilardilar. Safardan qaytganlardan keyin aytardilarki, "Qobiljon, o'sha turmaga kirib chiqqanimdan keyin dori ichishga majburman. Bolalarni ko'rganimdan keyin ochuvda yurganda qanday yaxshi bo'lgan bolalar. Bir paytlar o'zini mavqeyiga ega bo'lgan, hurmatiga ega bo'lgan insonlarni farzandlarini yosh umrini panjarani orqasida o'tayotganligini ko'rib, men yig'lab chiqaman. Yuragimga og'ir botadigan gaplar bo'ladi" degan gaplarni gapirardilar. Ana shunda og'ir jarayonlarni boshlaridan kechirdilar. Shu bilan birgalikda o'zlarini hayotlariga nazar soladigan bo'lsak, ota-onani vafotidan keyin bir ketin jigarlardan judo bo'lishlari, opalar sekin-sekin dunyodan o'tgan paytlari bo'ldi. Jigarlarni qabrga qo'yish og'ir o'ziga xos bir musibat bo'lgan paytlar bo'lgan. Qolaversa o'sha dini qo'mitada xizmat qilganlarida hukumat bilan xalqning o'rtasida ko'prik bo'lib Odamlarimiz bilan hukumatning o'rtasida chiroyli bir munosabatda yo'lga qo'yish, o'sha paytdagi masjidlarda xizmat qilayotgan imomlarimizni savodxonligi, o'zini ustida ishlashi, xalqni oldiga kirganda qay tartibda mavize qilishlik, odamlarni qalbiga og'ir botadigan gaplarni gapirmasdan, o'zlarini tajribalarida unaqangi baland parvoz iboralarni tanlamasdilar. Xalq tilida, xalq tushunadigan oddiy bir so'zlar bilan odamlarning yuragiga kirib boradigan suhbatlarni qilganlar. Hattoki qorakamiz nafaqat bizni O'zbekistonda, balki chet mamlakatlarda, Amerika Qo'shma Shtatlarida bo'lsin, Afg'onistonda bo'lsin, ular bilan birga haj safariga borib kelgan Yahyo qorakamiz suhbatlarini eshitgan paytimiz, Makka-i Mukarrama, Madina-i Munavvarada haj safarlariga borganimizda Muhojirlikda yurgan vatandoshlarimiz, o'zbeklarimiz mehmonxonaga qorakani qidirib kelgan kunlarini ko'rganmiz. Shu Fozil qoraka degan insonning suhbatlari bizning xonadonimizga kirgan, suhbatlari, ma'vizalarini eshitganmiz. Bizni o'zbek millatdoshlarining orasida mana shunaqangi voizlar borligidan biz faxrlandik. Endi shu insonni o'zlarini bir ko'rsak deb qorakani kelib ko'rib ziyorat qilganliklarini hayajonlar bilan gapirganlarini men o'zim guvohi bo'lganman. Alloh rahmat qilsin. Qoraka qaysi masjidga borgan bo'lsalar, qaysi masjidda faoliyat ko'rsatgan bo'lsalar, o'sha masjid jamoat bilan to'lib toshgan. Qorakamni o'zlariga xos odatlari bo'lardi. Biron bir joyga borgan bo'lsalar, sag'al yupurroq kiyinib turgan odam bo'lsa, boshlaridagi telpaklari bormi, ustilaridagi chakmonlari bormi, qo'llariga kerakli bo'lgan ihsonlarni berib,
o'sha odamlarga hadya qilib chiqib ketgan joylarni men o'zim guvohi bo'lganman. Lekin bir gaplari bo'lardiki, dardga chalinib qolgan paytlari, o'rinda yotib qolgan paytlari qorilar kasal bo'lmaydi, lekin orqangda turgan har xil odamlarning gap so'zi insonlarni yiqitib qo'yar ekan degan gaplarni gapirardilar. Men o'zim bu narsaga amin bo'lganligim 1992-yili 19-sentyabr kuni Yunusobod dahasidagi Otchapar mahallasida Kamoliddin Orif al-Buxoriy masjid jamiyasi ochildi. Alloh rahmat qilsin. O'sha paytda muftiy vazifasida xizmat qilib turgan olimlarning olimi Allomai zamon Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari o'zlari kelib masjidni ochdilar. Mani imomlikka sayladilar. Ilmimiz qay darajada bo'lishdan qat'iy nazar, hali yoshmiz, tajriba yo'q. Katta bir ilmiy salohiyatga ega emasmiz. Shu masjidni bosh bo'lib qurgan ekansiz, endi o'z buyog'iga bosh bo'lasiz deb imomlikka saylab ketgan paytlari bo'ldi. Bu og'ir mas'uliyat edi. O'sha kuni xufton namozini o'qidik. Xufton namozidan keyin shu masjidimizda xizmat qiladigan mani ustozim Buxorodagi Mir Arab madrasasida tahsil ko'rgan, Alloh rahmat qilsin, marhum Mahmud Qoraka, ketmay tursangiz ikki og'iz so'zim bor dedilar. Qorakani huzurlariga kirdim. Qobiljon, men sizni tabriklayman. Shunda katta olimlar ishonch bildirib, sizni imomlikka saylashdi. 5 kundan keyin mustaqil xalqni oldiga chiqib juma namozini o'qiysiz. Endi bitta nasihatim bor. Mir Arab madrasasida o'qib yurganimizda Shahobiddin Qoraka degan ustozimiz bo'lardilar. Qaysi talibi ilm madrasani xatm qilib, biron bir masjidga yo'llanma oladigan bo'lsa, bolalarga nasihat qilardilarki, bola masjidning ostonasiga kirishdan oldin o'zingni tanangni bir ariga chaqtirib olgin. Arini og'rularga o'rgansin degan gapni gapirardilar. Sizga ham mana nasihatim, o'zingizni tanangizni bir ariga chaqtiring degan gapni gapirdilar. Men hayron bo'ldim. Ustoz odamni bu gapirgan gaplarining orqasida nima ma'no bor ekan? Xafa bo'lganday bo'ldim. O'sha kuni xonadonimizga hayron bo'lib qaytib keldim. Haqiqatan ham 5 kundan keyin mustaqil xalqning oldiga chiqib juma namozini o'qib maviza qildik. Oradan 1-2 oy o'tgandan keyin Qorakani gapirgan gaplarini tushundim. Haqiqatan ham ilonlar u yoqda tursin, yo'lingda turadigan chayonlar, ajdarlar bo'lar ekan yutvoradigan. Chaqqanda suyaklaringgacha ko'kartiradigan qovoq arilarini ham ko'rdik. Qoraka bu narsani misol qilib majoziy ma'noda gapirgan ekanlarki, har xil odamlar bilan ishlaysan. Hammaga yoqolmaysan. Bir inson qattiq gapirishi mumkin. Hammani ko'nglini ola olmaysan. Orqangdan malomat toshlari otiladi. Orqangdan g'ibatlar bo'ladi, ig'volar bo'ladi. Agar shu og'riqlarga chidasang, tanang shunga chiniqsa, yuraging shu dardlarni ko'tarsa, mehrobda ishlab ketishing mumkin, bo'lmasam ishlolmaysan degan ma'noda gapirgan ekanlar. Haqiqatan ham mana xalqni xizmatiga chiqqanimizga 30 yil bo'ldi. Yaxshi kunlar ham bo'ldi, yomon kunlar ham bo'ldi. Qancha do'stlar orttirdim, yor birodarlar orttirdim. Bir narsaga amin bo'ldimki, odamlarning ko'ynini olish og'ir bo'lar ekan. 10 marta bir insonni xizmatiga borasiz. Aqiqami, valimami, to'ylarni o'tkazasiz, xizmatlarni qilasiz. Bir marotaba bormay qolsangiz, o'sha kundan shu insonni ko'ziga yomon ko'rinadigan, orqangizdan turli xil ig'volar, g'ibatlar, har xil gaplar, o'zingni oilangda bo'ladigan har xil gaplarni ko'chaga odamlar boshqacha qilib olib chiqadigan, orqangdan malomat toshini otadigan odamlar bo'lar ekan. Qoraka rahmanlik shu narsani nazarda tutgan ekanlarki, agar shu og'riqqa chidolsang, yuraging shu dardlarni ko'tarsa ishlab ketasan bolam, bo'lmasam yo'q degan ekanlar. Qorakam shu og'riqlarni o'zlarining yuraklaridan o'tkazgan ekanlar. Nafaqat Fozil Qorakam, mehrobda turgan jami imomlarimiz borki, Alloh rozi bo'lsin, oson emas. İmamlarda hem aile var, imamlarda hem teşviş var, farzan, bala çakı var. Ailenin yapını götürürüz vakti kegende. Vakti kegende halkı hizmetine çıkkende, arkamızda durgan cemaatı herhalde yaplarını götürüşke doğru geledi. İlimli adamlar var, ilimsiz adamlar var. Bilmesten durup yüreğine batadığın ağır yaplarını yapıp koyduğun payetler buladı. Şunda payetlerde yüreğin içini yutup geçişke doğru geledigen caylar buladı. Alloh rahmat qilsin, Fozil Qorakam qorilar kasal bo'lmaydi, imomlar kasal bo'lmaydi,
lekin orqangdan eshitadigan har xil gaplar odamni kasal qiladi. Mana shu ko'p gaplarni yuragimdan o'tkazib, oxiri dardlarga chalindim. Sizlar o'zingizlarga olmanglar bolalarim. Har xil gaplar bo'ladi, hali yoshsizlar. O'zingizlarni hayotda yo'linglarni topishinglar kerak degan nasihatni ko'p gapirardilar. Haqiqatan ham oxirida dardga chalinib qolgan paytlari bo'ldi. Tez-tez shifoxonada yotadigan paytlari bo'ldi. Qorakam dardga chalinib shifoxonada yotgan paytlarida ham ko'rgani boradigan bo'lsak, qo'llardan kelgan nasihatni qilib, yo'lga solib, imkon qadar xalqni ortasida yurgan paytingizlarda o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Odamlar nechiga kirib mavruza qilganinglarda bir narsani bilinglarki, sizlardan ko'ra ilmli odamlar shu davrada o'tirganligi, yoshi ulug' insonlar o'tirganligi, odobni bilib turib mavruza qilinglar. Birinchi o'rinda odob turadi. Odob misoli daraxt bo'lsa, ilm uni mevasi, ukalar, bolalarim degan nasihatni qilardilar. Qorakani shu nasihatlarini o'zimizda hayotga tatbiq qilib, o'zimizda o'rganib, bilib buni foydasini ko'rgan joylarimiz ko'p bo'ldi. Alloh rahmat qilsin. Qorakam qatga borgan bo'lsalar, o'sha masjidlar obod bo'ldi. Endi o'rinda yotib qolgan paytlari, og'ir paytlarini boshlaridan kechirgan jarayonlar bo'ldi. O'sha o'limlardan bir yil oldin tavallud kunlari, 27 may kuni Qorakani muborak qilgan xonadonlarga borib, hammamiz o'tirdik. Tabrikladik. Lekin Qorakam bir chekkada xayol surib o'tirganlarni ko'rdim. Bugun xursandchilik kun bo'lsa-ku, nimaga Qorakam shunchalik g'amgin o'tiribdilar? Deb xayolimdan shu narsa o'tdi. Lekin Qorakam bilganmilar, bu endi oxirgi tavallud kunimiz bo'lsa kerak. Endi Allohga yaqinlashib qolgan kunimiz yaqinlashdi. Oxirat safarlari yaqinlashdi deb qalblardan o'tkizgan ekanlar. Xayolchang o'tirdilar, juda xafa bo'lganday g'amgin o'tirgan paytlari bo'ldi. Mana shu dardlar oxirida ko'payib, o'ringa yiqilib qolgan paytlari bo'lib, shifoxonada yotdilar. 2009 yili sentyabr oyida, Ramazon oyini oxirgi kunlari 29 kuni erta tongdan xunuk xabar eshitildiki, shunaqa xalqni tilida mashhur bo'lgan Alloma Voiz Fozil Qoraka shifoxonada vafot etdilar degan gapni eshitdik. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Ey odam, Allohni bil, qalbingga iymonlar kelur. Eslaging goh-goh o'limni, dilga insoflar kelur. Pokla qalbingni hasaddan, ham harom u shubhadan. Yaxshi bo'lsang hamda pok, senga hidoyatlar kelur. Kamtarin bo'lgin jahonda, el nazar qilsin desang, el nazar qilsa azizim, izzat-ikromlar kelur. Og'ritib ojizni ko'nglin, men bahodirman dema, senga ham Alloh tomonidan katta azorlar kelur. Bel qo'lingdan kelsa yordam ojizu bechoraga, ming balo sendan ketib o'rniga omadlar kelur. Ol duosin otani, ham rozi qilgil onani, ikkisi bo'lsa rizo, baxtu saodatlar kelur. Zikru Alloh birla doim, qalbni sen quvvatlagin, jon berar vaqtingda tilga chin shahodatlar kelur. Bo'lma beparvo namozga, ham zakotu ro'zaga, yakka yotmassan go'ringda, go'rga hamrohlar kelur. To'xtama so'zdan fozilxon, ma'rifatga sen chaqir, bir kuni qodir egamdim, ajri inomlar kelur. Qorakamizni o'limi hammamizga, shogirdlarga qattiq ta'sir qildi. Kuchli bir inson dunyodan o'tganligi, inson hayotda daraxtni qadri bilinmas ekan, uni balandligi yerga yiqilgandan keyin bilinar ekan. Qorakam vafot qilganlaridan keyin katta bir chinor daraxt qulaganday bo'ldi. Alloh rahmat qilsin, bir narsaga men xursand bo'lamanki, Qorakam dardga chalinib qolgan paytlari edi. Bilardikki, oxirat tadoriklarini ko'rayotgan paytlari, umr qisqarayotgan payt. Bir tarixda qolsin deb men iltimos qildim. Qoraka, janob payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam vafotlari to'g'risidagi mavizani qilib bersangiz,
ketidan mavlidni o'qib bersangiz degan iltimosimiz bo'ldi. Xo'p, xo'p deb gapirardilar. Lekin dardga chalinib qolganlari bunga monelik qilardi. Alloh rozi bo'lsin. Birodarimiz Ravshanjon Nig'monov Radio Rex'da xizmat qiladigan birodarimizni sayi harakatlari katta bo'ldi. Duo qilaman. Kerakli bo'lgan asbob anjomlarni, apparatlarni olib, Qorakamni xonadonlariga borib, Qorakam dard chekib yotgan paytlari edi. Alloh bir ilhom berdi. Xudo bir ilohiy mo'jizani ko'rsatdi. Yig'lab Mavludi Sharifni o'qidilar. Xudo ovozni ham berdi, qiroatni ham berdi, shijoatni ham berdi. Endi Qobiljon vafot Rasulullohni men gapira olmayman. Vazmin bo'lib turibman, dardga chalinib qolganman. Endi bu yog'ini o'zingiz gapirasiz degan gapni gapirdilar. Vafot Rasulullah to'g'risidagi mavizani men qildim. Qorakam mavlidni o'qib berdilar. Oradan bir yil o'tmasdan Dorul Baqoga rihlat qildilar. Bir narsaga xursand bo'ldikki, bu yutuq bo'lib qoldi. O'sha Qorakamimizni vaqtida yozib olganimiz. Qancha ahli ilmlar o'tdi. Ko'p narsani yozib olganimiz yo'q. Men fursatdan foydalanib mavizamni muxtasar qilar ekanman. Jami da'vat ahlini oyoqqa qo'ygan O'zbekistonda mana shu sof islomni odamlarga yetkazib turgan ko'p ahli ilmlarimizni ustozi bo'lgan, jumladan meni ham ustozim bo'lgan Fozilxon Qori domladan iltimos qildikki, qoraka bir esdalik bo'lsin. Shundoq ulug' oylarda turibmiz, ulug' kunlarda turibmiz. O'ziz janob Rasulullohni ruh poklarga bir tilovat Qur'on qilib Mavludu Barzanjiydan Alloh qodir qilguncha o'qib, salovatlardan o'qib, ularni haqlariga, ruhlariga bag'ishlab, el yurtimizni haqqiga bir duoda bo'lsangiz deb iltimos qildik. Mana bugun mamnuniyat bilan, xursandchilik bilan navbatni ustozimizga beramiz. Marhamat ustoz Fozil Qoraka Mavludi Sharifdan o'qib, Allohning kalomi Qur'ondan o'qib, payg'ambarimiz ruh poklarini shod qilib qo'ysangiz. Rahmat. Qobiljon domla, sizni ham xalqni ezgulikka, sof islom dinida iymon e'tiqodlari mustahkam bo'lishda qilayotgan xizmatlaringizga Alloh ajri azmini bersin. Alloh taolo dilingizdagi niyatlaringizga yetkazsin. Allohimdan xalqimizga doimo 3 narsani so'raymiz. Qalblarida iymon bo'lsin, tan jonlari salomat bo'lsin. Yaşab turgan hayotlari tinchlik, xotirjamlikda bo'lsin. Bu 3 eng ulug' ne'mat kimda mujassam bo'pti? Dunyoning eng saodatli insoni shu inson bo'ladi. Muhtaram birodarlar, qo'limizdan kelgancha Mavlud Nabaviyani, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni dunyoga rahmatan lil olamin bo'lgan zotni tavallud topgan, tug'ilgan bandlaridan o'qidik. Mahalli qiyom salovatlarini ettik. So'ngda tasbihlar etganmiz hamda ba'zi ilohiy qasidalarni o'qiganmiz. Alloh taolo egam eshitganlarga manzur qilsin. Niyatimiz shu el yurtimizga mana shularni yetkazib, bir qalblarini bir roshanlashtirishda bir xizmat bo'larmikin degan niyatda qildik. Alloh taolo dargohida qabul etsin. Qorakamni vafotlari o'ziga xos bir musibat bo'lsa, Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlarini dunyodan ketishlari, ana undan keyin Abdurashid Qorakam, bir qancha ko'zga ko'ringan ulamolar, imomlarni bir dunyodan o'tishi yana o'ziga xos katta bir musibatga musibat qo'shildi. Sarvari koinot payg'ambar Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamdan hadis borki, ilmni insonlarning yuragidan Alloh sug'urmaydi. Ilmni zaiflanishi, ilmni yo'qolishi olimlarning dunyodan ketishi bilan bo'ladi degan ekanlar. Ya'ni bitta olim dunyodan o'tgandan keyin uni kemtik o'rnini to'ldirguncha qancha vaqtlar o'tadi. Fozil Qorakaning o'zini o'rni bor edi. Fozil Qorakaning o'zini fayzi bor edi. Fozil Qorakamizni o'zlarini mavize qiladigan uslublari bor edi. Qorakamni qoldirgan maktablari bor edi. Xalqni o'rtasida kamtarin bo'lib, qo'llarini ko'kslarga qo'yib kirib, qo'llarini ko'kslarga qo'yib chiqib ketardilar. Suhbat qilganlarda odamlarning qalbi eriydigan darajada suhbat qilardilar. Bundan tashqari Alloh bergan ulug' bir ne'mat
şairlikni davo qilmasalar ham qalam tebratib turadilar. Qorakamizni yozgan she'rlarini hofizlarimiz qo'shiq qilib etgan. Ota-onalar to'g'risida yozgan she'rlari bor. Ko'p nasihatlari bor. Shu bilan birgalikda Qorakamdan meros qoldi. Rasul akram sallallohu alayhi va sallamdan hadis borki, shogirdsiz ustoz mevasiz daraxt degan ekanlar. Qorakamning orqasida Qorakamning haqqiga duo qiladigan shogirdlar bor. To'ng'ich shogirdlari mana Ergash Qorakamimiz. Hozir keksalik yoshiga yetib turibdilar. Poytaxtimizdagi katta qani jami masjidida xizmat qiladilar. Odamzor masjidida mana Fozil Qorakamimiz xizmat qilib turibdilar. Abul Qosim qori birodarimiz Hofizi Qur'on Qorakamimizni shogirdlari sifatida tan olingan. Nazarbeyda G'aybulloh qori ukamiz. Ularni qatorida mana biz ham qo'limizdan kelgancha umrlarini oxirgi paytlardan yonlarida yurib, Qorakamimiz duolarini olishga harakat qildik. Alloh rahmat qilsin, Qorakamimizdan 9 nafar farzand qolgan. O'rinda yotib, dardga chalinib qolgan paytlari Qorakam o'sha shifoxonada yotganlarda Abdusamad qori birodarimiz bilan Qumnoqdan Hoji Akbar degan ukamiz, katta shogirdlaridan Hoji Akbar Sidqidildan Qorakamni yonlarida yurgan. Yonlariga chaqirib, "Mani endi oxirat safarim yaqinlashib qolganga o'xshaydi, safar qaridi. Ukalar, mani vasiyatim bor. Shuni telefoningizga yozsanglar. Mandan keyin farzandlarimni o'rtasida nizo bo'lmasin, farzandlarimni o'rtasida ixtilof bo'lmasin. Meros masalasida shu farzandlarimga qiladigan nasihatim bor" deb Abdusamad qori ukamiz bilan Hoji Akbar ukamiz Alloh rozi bo'lsin. Shu Qorakamimizni vasiyatlarini yozganlar. Men Qorakamimizni vafotlari munosabati bilan mavize qilganimda farzandlarga murojaat qildim. Otalarini Alloh rahmat qilsin. Ularni sizlarga qoldirgan vasiyatlari bor. Bu vasiyat bizning telefonlarimizda turibdi. Kelib shu vasiyatlarni o'zingizlar yozib olinglar. Quloqingizlar bilan eshitinglar. Otani vafotidan keyin o'rtalarda ixtilof bo'lmasin. Nizo bo'lmasin degan gapni butun jamoatni o'rtasida gapirganman. Alloh rozi bo'lsin. Mana aytayotgan shogirdlardan Hoji Akbar ukamizni xizmatlari katta bo'lgan. Ixtiyor akamiz mutavalli bo'lib xizmat qilganlar, xizmatlari katta bo'lgan. Abdusamad qori ukamiz, marhum ustoz Polat qori akamizni farzandlari, qori akamizni o'g'illarida yonlarida turib xizmatlarini qilishgan. Mirziyod qori ukalarimiz juda ko'p insonlar, men nomlarini ko'plarini esimda yo'q, Qorakamga shogird bo'lgan, Qorakamga tahassub qilgan, Qorakamning maktabini o'rganamiz deb shu insonlarni suhbatlardan bahraman bo'lgan qancha-qancha insonlar bor. O'g'rini to'g'ri bo'lishiga sabab bo'lgan, benamozni namozxon bo'lib peshonasini sajdaga tegishiga sabab bo'lgan insonlardan bittasi Fozil Qorakam edi. Alloh rahmat qilsin. Bugun shu insonni eslashni maqsadga muvofiq deb topdik. Bundan oldin ham suhbatlar qilganmiz. Alloh rahmat qilsin. Marhum muftiy Shayx Ziyoviddin Xon hazrat to'g'rilarda suhbat qildik. Allomai zamon olimlarning olimi bo'lgan Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari to'g'risida suhbat qilgan paytimiz bo'ldi. Endi bugun fursat ekan, imkoni shu ekan Fozil Qorakamimiz to'g'risida suhbat qilib, hukminglarga havola qilyapmiz. Shunday bir ulug' oylarda bu suhbatni eshitganingizlarda ustozi haqlariga bir duo qilib qo'yasizlar degan umiddamiz. Alloh rahmat qilsin. Fozil Qorakaga o'xshagan voizlar mana ko'payibotdi, hofizi Qur'onlar ko'payibotdi. Mehroblarni to'ldirib, mehroblarni fayzi bo'lib, Ramazon oylarida xatmi Qur'onlar bo'yapti. Imomlar butun hayotini mustabid davrda, og'ir paytda islomni taraqqiyoti uchun tikkan ahli ilmlarimizni ko'p o'tib ketdi. Endi bundan buyog'iga mana yoshlarimiz ko'payibotdi, ahli ilmlar ko'payibotdi. Ular ham shu o'tgan ustozlarni unutmasdan namozlarimizda shularning haqqiga duo qilsak, bir kunmas bir kun navbat-manobat biz ham dunyodan o'tamiz. Doim bir gapni gapirib kelamanki, ahli ilmlarning suhbatlarida Ramazon mehmon bo'lib qoldi. Ramazon g'animat bo'lib qoldi degan gaplarni ko'p gapirishadi. To'g'ri, Ramazon mehmon, lekin Ramazon kelasi yil yana qaytib keladi. Qadr kechalari qayta-qayta keladi. Lekin insof bilan gapirsak, Ramazonga biz mehmonmiz. Bu Ramazonni ko'rgan, Qadr kechalarida Qadr kechasini fazilatdan bahraman bo'lgan insonlardan ko'pi
kelesi Ramazonga bormikin yo yo'qmikin, yetamizmi yo yetmaymizmi, buni Alloh biladi. Shuning uchun bu suhbatlarimizni Alloh dargohiga qabul etsin. Ustozim meroslari qilgan mavizalarini mana shu suhbatlarimizda ora-oralarda hukmlarga havola qilamiz. Bundan bahraman bo'lasizlar. Bir eslab shu ulug' oylarda, ulug' kunlarda Alloh rahmat qilsin marhum ustoz Fozil Qorakani haqlariga duoda bo'lasizlar degan umiddamiz. Qorakanmi sheriyatdan xabarlari borlari to'g'risida gapirib o'tdim. Yozgan o'zlarining qalamlariga mansub bo'lgan she'rlardan bir namunani o'qib bermoqchiman. Bu hammamizga ibrat bo'ladigan yaxshi bir so'zlarni gapirib o'tgan ekanlar. Ya'ni mehmon ekanmiz barchamiz. Bu hayot gulshaniga mehmon ekanmiz barchamiz. Bu go'zal dunyoga do'stlar oshiq ekanmiz barchamiz. Qo'sh imoratlar solay deb jonimiz bo'ldi xalak. Endi bilsam, bu imoratlarga mehmon ekanmiz barchamiz. Mol dunyolar topay deb har qayon chopdik mudom. To'plagan mollarni tashlab oxir ketarmiz barchamiz. Bir-birimizga hasad aylab ko'rolmay dunyoda bir kuni navbat bilan bir-bir ketarmiz barchamiz. Ig'voy g'ibatni qildik, tilni tiymasdan mudom. Yaxshi bo'ldik yo yomon, oxir ketarmiz barchamiz. Men falon ibni falon deb hech kimga qilmay nazar, kim bo'lsak-da dunyoda oxir mayitmiz barchamiz. Yer talashib qo'shnilar Allohni hargiz o'ylamay, oxirida ikki gaz joyga borurmiz barchamiz. Pul topay deb boshimizni qo'ymadik hech sajdaga, ul qorong'u go'rda armonu nadomatda barchamiz. Kel fozilo to'xta so'zing, to'ati Allohni qil, tavba aylab yig'lasak biz ahli jannat barchamiz. Shunga o'xshagan juda ko'p she'rlarni Qorakam yozganlar. Alloh rahmat qilsin. Ana aytib o'tganimizdek, ot bosmagan joylarni toylar bossin. Bu ustozimizni doimo eslaymiz. Ibodatlarimizda, namozlarning oxirida, duolarimizda eslaymiz. Mana Ramazon kunlarida xatmi Qur'onlarning oxirida nomlarini eslaymiz. Hazrati Luqmon o'g'illariga nasihat qilgan ekanlar. Bolam, dunyoda yashaganda shunday yashaginki, odamlar ko'rganda seni orzu qilsin. O'lganda shunday o'lginki, nomingni tilga olganda odamlarni yuragi ezilib ketsin. Xalqqa xizmatini qilamiz, janozalar o'qiymiz. Qoraka falonchi o'tibdi deganda yig'lagan kunlarimiz bo'ladi. Yig'lab janozasini o'qiganmiz. Shunday insonni ham qora yer bugun bag'riga oladimi? Shunday inson ketyaptimi deb yig'lagan joylarimiz bo'ladi. Bir xil insonlar dunyodan o'tdi. Alloh rahmat qilsin degani tiling aylanmaydi. Nagaki uni zulmi insonlarni yuragigacha yetib bo'lgan. Shuning uchun yashaganda shunday yashaylik. Odamlar bir ko'rganda orzu qilsin, yana shu insonni bir ko'raylik deb. O'lganda shunday o'raylik. Nomimizni tilga olganda odamlarni yuragi ezilib, shu odamni Alloh rahmat qilsin, yotgan joyi obod bo'lsin deb eslaydigan yaxshi bir taassurotlar bilan, yaxshi xotiralar bilan Allohning dargohiga ketishimizni Alloh nasib etsin. Suhbatimni muxtasar qilar ekanman. Bu suhbatni ko'rib turgan ham yurtlarimiz, ustozlarimiz, yor birodarlarimizdan agar bandalik bilan biron bir xatoga yo'l qo'ygan bo'lsam, meni uzrimni qabul qilishlaringizni iltimos qilaman. Shunda bir ulug' kunlarda turibmiz. Ramazon oyi oxirlab qolgan kunlarda turibmiz. Kelasi Ramazonlarga ham qatorimizdan xato bo'lmasdan sog' salomat, tinch omonlikda yetmoqligimizni Allohdan so'rab qolaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.